Bilasizmi, maktab va kollej bufetini eslatadigan yumshoqqina tvorogli булочка ni oddiygina suvdan tayyorlashadi. Siz videoga bittagina layk bosing, birgalikda tayyorlaymiz. Idishimizga iliqdan issiqroq bir stakan suv, дрожжи, shakar va bir donagina tuxumni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Oldindan elangan 3,5-4 stakan un va yarim choy qoshiq tuzni solib, qo'lga yopishadigan yumshoqqina xamir qorib olamiz. Qorilgan xamirimiz ustiga ozginagina saryog' yoki margarinni eritib qo'shamiz va bir xil massa bo'lgunigacha yaxshilab xamirimizga ishlov beramiz. Ustini стрейч bilan yopib, taxminan 1 soatga oshirish uchun issiq joyga olib qo'yamiz. Ichiga начинка ni xohishga ko'ra tayyorlasanglar bo'ladi. Men bugun tvorogli начинка qildim. Tvorogga bittagina tuxum oqi, ozginagina shakar solib aralashtiramiz. Tuxum sarig'ini esa ustiga surish uchun olib qo'yamiz. Eslatib o'taman, videomiz bosh homiysi Albino brend, Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilayotgan sifatli idish tovoqlar. Oshib chiqqan xamirimizni o'zimizga kerakli zuvalachalarga ajratamiz va har birini juva yordamida yoyib, ichiga начинка solamiz. Videoda ko'rsatilgan ko'rinishda tugib olamiz va pergament solingan listimizga qo'yib, tuxum sarig'ini surtamiz. Sekin vilka yordamida chiroyli узор lar qilib chiqamiz. Oldindan qizdirilgan 180-200 gradus duxovka pechimizda ustilari, teglari qizarib chiqqunigacha pishirish uchun yuboramiz. Tayyorlanishi juda ham oson bo'lgan, yoshligingizni eslatadigan bu булочка ni albatta tayyorlab ko'ring. Yoqimli ishtaha.